Assalomu alaykum, tanlovingiz O'zbekiston tarixi telekanalida Etno ko'rsatuvi. Azizlar, biz bugun jonli efirda ko'rsatuvni olib boryapmiz. Suhbat mavzui hunarmandchilik tarixi. Aniqrog'i, bugungi ko'rsatuvimiz mavzuini hunarmandchilik kecha va bugun deb nomladik. Ko'rsatuvimizga bir guruh ekspertlar kelishgan. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy arxeologiya markazidan Respublika hunarmand uyushmasidan shu bilan birga mustaqil tadqiqotchilar, hunarmandlar avloddan yetishib chiqqan yirik mutaxassislar bugungi suhbatimizda ishtirok etadi. Barkamol avlod bolalar maktabi o'quvchilarini ham o'qituvchilari bilan birgalikda taklif qilganmiz azizlar. Suhbatni boshlashdan avval esa studiyamizda mehmon bo'lib turgan Nodira begim folklor etnografik xalq ansambli a'zolariga navbat bersam, nima tinglaymiz? O'zimizni shu xalqona qo'shiqlarimizdan bizga anana bo'lib kelayotgan Kashta tikdim deganda chiroyli xalq qo'shig'imizni kuylab bermoqchimiz. Kashta tikdim sanamo, o'tlar yondi tanamo. Kashta tikdim sanamo, o'tlar yondi tanamo. Tikmay desam urushari, qarab turgan onamo. Tikmay desam urushari, qarab turgan onamo. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. Charx yigirib, charvoq olganman o'zim. Soyalarida o'ltirib, kashta tikkan ham o'zim. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. Charx yigirib, shoyi ko'ylak olaman. Shoyi ko'ylakni kiyib, shoyi mardon boraman. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. Charx yigirib, shu qo'llarim tolidi. Agar shuni yigirmasam, bolalar och qoladi. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmagimni o'rayo, mingulliga qarayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. O'rmakinam unsin deb endi sendan so'rayo. Tashakkur, yashang. Haqiqatdan ham azal-azaldan qadimgi davrlarda momolarimiz, opa-singillarimiz uy sharoitida hunarmandchilikning biron bir turi bilan shug'ullanib, mana shunday go'zal xalq og'zaki ijod namunalarini ham yaratishgani sir emas. Alisher aka, studiyamizga xush ko'rdik. Barcha ekspertlarimiz bilan bir qatorda albatta. Hunarmandchilikning eng qadimgi turlaridan biri bu kulolchilik va to'qimachilik deb ilm fanda isbotlanganda. Albatta, agar bir tarixga nazar solsak, albatta bu davr, ya'ni ilk tosh davri. Ya'ni ilk tosh davridagi sopol buyumlar. Hozirda bizning vohamizdan topilgan asori atiqalar, ya'ni sopol buyumlar bizga to'laligicha ma'lumot beradiki, bu davrlar haqida. Ya'ni bu insonlar qanday yashaganligi, qanday bir ovqat pishirganligi, nimadan foydalanganligi va bunda albatta biz sopolni bir chambarchas bog'laymiz, chunki u yerdagi idishlar. Birinchi ilk idishlar bular kuydirilmagan, ya'ni pishirilmagan bo'lsa, sekin-asta uni pishira boshlanishi. Qo'lda yasalganligi, hali charxni hali yaralmaganligi, hali qo'lda yasalgan shakllarni borligini ko'ramiz. Bu ya'ni chust sivilizatsiyasi deymizmi yoki jaytun kulolchiligi deymizmi? Yana bir tomoni borki, qiziqarli tarafi, ya'ni unda avvalgi davridagi qoya toshga ishlangan suratlar. Bularni suratlari keyinchalik buni kulolchilikka o'tib kelinishi. Ya'ni ramzlarini ham ko'ramiz avvalambor. Bu yerda kiyik tasvirlaridan tortib shoh tasvirlari masalan. O'sha davrdagi hamma yaqin atrofda ko'ringan mahsulotlarni ko'ramiz aslida. Ya'ni shuning uchun ham biz qo'rqmasdan ayta olamizki, har bitta davrdagi shu kulolchilik o'sha davr haqida ma'lumot beradi. Albatta. Ya'ni bu yerdagi
bu yazma malumatlar bulmasligi mümkün albatta. Lekin u yerda chizilgan ma'lumotlar, semantikalar, ya'ni u yerdagi mesela o manzaralarni ko'ramizmi? Bu yerdagi nozik bir asarlar. Hozirda biz lol qolamizki, ya'ni o'sha davrda, ilk tosh davrida ham sopolning nafaqat bir mukammal yaratilganligini, ya'ni uni unga ishlov berilganligi, uni yog' bilan ishlov berilganligi ustki qismiga, ya'ni ishlatishga moslanganligini ko'ramiz. Ya'ni don-dunlarni saqlash uchun mo'ljallanganligi. Endi hali to'qimachilikni gapirib o'tdingiz. Ya'ni bu yerda to'qimachi, ya'ni matoni ustiga qo'yilgan loylarni ta'sirini ham ko'ramiz. Ya'ni matolarni loyda uchirilgan aksini ko'ramiz. Albatta, bu davrda matoni saqlab qolinishi bir qiyin masala buni. Lekin uni sopoldagi aksini ko'rib aytamizki, albatta bu davrda shu bo'lganligini bizga bir dalolat beradi. Albatta. Yani keyinchalik mana ko'ramiz, har bitta arxeologik qazilmalar biz uchun bir katta bir ilim beradiki, ya'ni nima maqsadda ishlatildi bu asarlar. Asar avvalambor kulolchilik bu uy ro'zg'orida, har kungi uy ro'zg'orida ishlatiladigan buyumlar. Deb birinchi tarafdan olinadigan bo'lsa, ikkinchi tarafdan bu bezak sifatida. Bu keyinchalik ko'proq ishlatilganligini ko'ramiz. Endi juda qiziq, mana bunda ko'rib turib baliqlar tasvirini. Hozir yarildi desek ayta olmaymiz, chunki bu tosh davrida ham baliq tasviri bo'lganligini ko'ramiz. Yoki qush tasvirini. O'sha davrda ham, ya'ni qush tasvirini ko'ramiz. Bejiz masalan biz u qush masalan timsolini, baxt timsoli yoki bir boylik timsoli, shu bilan birga tinchlik timsoli deb qabul qilmaganmiz. Bu davrlar osha bizga keldi deb tushunamiz aslida buni va bu o'z-o'zidan bizga ko'p ma'lumotlarni beradi hamma vaqt. Albatta. Shu bilan birga o'sha terrakota buyumlariga ahamiyat bersak, juda bejirim bezatilgan, haqiqatan ham bo'yoqlari ham o'zgacha fantastik jonzotlar tasvirlari, shiriki bu insonni hayratga soladi. Mana o'sha davrdagi jonzotlar to'g'risida bizga ma'lumot beradi. Ya'ni bu arxarlar deymiz hamma. Bu yerda yoki katta hajmdagi hayvonlar, balki tasavvurga sig'maydigan hayvonlar. Uni ko'rib biz uchun qiziqki, yani shu davrda qanday hayvonlar yashaganligi. Va shu bilan birga ularni insonlarni bir-biri bilan birgalikda ov qilish jarayonlari. Bu ya'ni birinchi, ya'ni o'sha chorvachilik keyinchalik paydo bo'lgan bo'lsa, undan oldingi ov qilish jarayonlarini ko'ramiz. Va bu tosh davridan boshlanganligini ko'ramiz aslida. Yani albatta bu o'lovni keyin ixtiro qilinishi, o'lovni yaralishi yana ham san'atlarni ko'paytirib yubordi masalan. U yerda sopol bilan kuydira boshlandi. Ular qo'llanish yana kengaydi. Shu bilan birga bu metal bilan ishlashda keyinchalik boshlana boshladi. Zargarlar masalan, zargarlik buyumlari. Yani buni ko'rib haqiqatda lol qolasizki, qanday rivojlanayotganligini. Hozirgacha buni davom etayotganligini ko'rib lol qolasizki, qanday rivojlanib keldi hozirgacha. Ya'ni ustozdan shogirdga, avlodlardan avlodlarga o'tib kelyapti aslida shu an'analar. Va bu bardavomligini ko'rib xursand bo'lasiz hamma. To'g'ri aytasiz. Umuman olganda, kulolchilik buyumlarini yasashning eng yuqori cho'qqisi o'sha bronza davriga borib taqaladi. 4000 yil o'tibdi, hamonki uning naqshlari, bezaklari saqlanib qolgan, bizning davrimizgacha yetib kelgan. O'sha davrdayoq texnologiyaning mukammalligimi, shunga ajdodlarimizning aql farosati yetganligi. Bilasizmi, bu juda qiziqki, har xil omilga sabab bo'lgan albatta. Buning birinchisi, yana bitta katta sababi bu sopol buyumlarini pishira boshlanganligi. Ya'ni pishirilgan sopol buyum uzoq muddat turganligi, saqlanganligini ko'ramiz. Albatta, tarixga agar nazar tashlasangiz, arxeologiyada ko'proq metal buyumlar, tangalar va kulolchilik orqali tarix ko'proq yoritib beriladi. Va endi naqshlariku, masalan, bir-biri bilan bog'liq albatta. Hozir buni kulolchilik naqshi yoki buni zargarlik naqshi deysh ham noto'g'ri bo'ladi aslida, chunki hamma san'at turi bir-birini birgalikda rivojlanganligini ko'ramiz. Albatta. Va shuning uchun ham qiziqarli tomoni ham aslida. Albatta, 50 ga yaqin hunar turlari bor. Biz bugungi ko'rsatuvimizda albatta ularni barchasini qamrab ola olmaymiz. Shu kulolchilik, zargarlik, yog'och o'ymakorligi misollarida bugungi mavzuni yoritishga harakat qilamizda. Sharif opa, keyin o'rta asrlarga borib hunarmandchilik juda rivojlanib ketdi, to'g'rimi? O'sha buyuk ipak yo'lining paydo bo'lishi, savdo-sotiq ishlari, umuman shart mahsulotlariga Yevropada ham talab ortib ketdi. Albatta.
biz yaşayatken Özbekistanımız, yurtumuz Markazi Osiyonun merkezde joylaşken. Markazi Osiyo bulsa dünyanın merkezde joylaşken. Şunu üçün atroftaki kaysı cemiyatlar, kaysı davlatlar biraz küçeygen paytda Markazi Osiyo'ya egalik kılışken, her doim hareket kılışken. Şunu üçün bana Araplar bostırıp kirgen paytda Orta Osiyo hududlarını. Bu yerde bana hazır Alisher ukamız gapir bergenlerde bu yerge gelmedi Araplar. Bu yerde yüksek derecede rivojlangan san'at bor edi, hunarmandchilik bor edi. Araplar kelganidan keyin bu yerda bir necha yillar davomida, qaribki bir asr davomida surunkali davomli jangu jadallar kechdi. Bu jangu jadallar kechgandan keyin shaharlar vayron bo'ldi. Hozir arxeolog olimlarimiz o'sha qal'alarda qazuv ishlarini olib borganda masalan kulollarni tandirlari, kuyganlari, o'sha yerda kuygan soponlar chiqadi. Bu nimadan dalolat beradi? Bu o'sha urush paytlarida kulollarni yo tandirlari yo hunarmandlarni mana to'qimachilarni sexlari kuyib ketganidan dalolat beradi. Bir tomonda shaharlar vayron bo'lgan bo'lsa, ikkinchi tomonda urushdan keyin yo urush boshlanishdan oldin hunarmandlar qishloqlarga qochib ketgan. Demek ki Araplar bir asırdan keyin qaytadan sekin yana vohada hayot jadal rivojlangandan keyin qaytadan yana hunarmandlar to'planib, hunarmandchilik yana rivojlanib bordi. Bu qanday qilib rivojlanadi? O'z-o'zidan emas. Oldingi ming yillik an'analarimiz bor edi va o'sha an'analarni bu kulollarimiz, boshqa to'qimachilik ustalarimiz, zargarlarimiz davom ettirishdi. Masalan, hozir olimlarimiz aniqlayapti. Yaqinda Shamsiddin aka bir maqola yozdilar. Xalifalar, Arab xalifalari kiyatgan, boshida kiyadigan do'ppisi shoshi deb atalgan ekan. Demakki, O'rta Osiyodan borgan do'ppilarini ular kiygan. Yoki 10-chi asrda yashagan buxorolik tarixchi Muhammad Narshaxida tarixi Buxoro asarida shunday ma'lumotlar bor. Buxoroda shahar atrofida juda katta bir korxona bor edi deydi. To'qimachilik korxonasi bor edi. Bu to'qimachilik korxonasida darpardalar, yostiqlar, joy namozlar va umuman hamma xo'jalikga kerakli bo'lgan to'qimachilik narsalari, ashyolari ishlab chiqarilardi. Shu darajada bu yerda to'qimachilik san'ati mukammal bo'lganki, har yili Arabistondan kelgan soliqchilar soliqni oltinga yoki pul bilan olmas ekanlar. Mana shu to'qimachilik mahsulotlaridan hisob-kitob bilan olib ketarkanlar va o'sha Buxorodan ketgan, Shoshdan yo Farg'onadan ketgan to'qimachilik mahsulotlari Shomda, ya'ni hozirgi Suriyani eski nomi Suriyada, Damashqqa, undan Rumga o'tib Yevropagacha siz aytganingizga o'xshagan bizni O'rta Osiyo ustalarini to'qimachilik yo kulolchilik mahsulotlari Yevropa davlatlarigacha tarqalgan ekan. Endi o'sha davrda yana Narshaxiga nazar tashlaydigan bo'lsak, faqatgina shaharlarda emas, hatto shahar atrofidagi qishloqlarda ham juda katta-katta korxonalar, sexlar tashkil topgan ekan. Ularni shoni, shuhrati bu kecha kunduzgacha kelyapti. Masalan, Buxoroda Zandana degan qishloqda Zandanachi degan mato to'qilgan ekan. Ya'ni sariq rangli bo'zdan to'qilgan mato shu darajada mashhur bo'lgan ekan. Yoki Vadot degan qishloqda Buxoro atrofini yana bir mato to'qilgan ekanki, o'sha matodan asosan oddiy aholi uni ishlatib foydalana bilmagan ekan. Shu darajada mukammal, pishiq, puxta, chiroyli to'qilgani uchun uni asosan xalifalar, amirlar, qozilar faqatgina bu matolardan kiyim kiya olgan deb Muhammad Narshaxiy ma'lumot berib o'tgan. Ajoyib, haqiqatan ham. Chora aka, umuman aytganda, hunarmand o'sha o'tmishini, an'analarini yaxshi bilgan taqdirdagina yaxshi mahsulot yarata oladi, to'g'rimi?
Albatta. Mana hozir davrlarni eslab o'tib ketyapmiz, ketma-ket qanday rivojlanayotganligini. Ya'ni bu yerda dinlarni ham eslab o'tib ketish kerak albatta, chunki har birta davrni dini bo'lganligi, ya'ni shu otashparastlik bo'lganligi, buddaviylik dini bo'lganligi, bularni taassurotlari, buni ta'siri. Mana ko'rib turib, masalan, Aleksandr Makedonskiyning ta'sirini ko'ramiz. Ellinizm ta'sirlarini ko'ramiz, ya'ni O'rta Osiyoda. Bu endi 1-3 asrlardagi Kushan davrida ko'rinadi. Undan keyingi masalan Somoniylar davrida kirib kelayotgan masalan arab taassurotlarini ko'radigan bo'lsak, undan oldingi davrlar 1-3 asrlardagi buddizm taassurotlari. Albatta, har bir din o'z aksini qoldirgan hunarmandchilik. Hozir qoyil qolayapmizki, mana yaponlar bizda ilmiy ishlar qilib, bu yerda bir izlanishlar olib borib, shuni asoslab berishdiki, ya'ni o'z paytida Hindistondan kelgan Buddha dini biz orqali Yaponiyaga borganligini isbotlashyapti. To'g'ri aytasiz. Ya'ni bu O'rta Osiyo muhimligini ko'rsatib beradi. Ya'ni bu nafaqat insonlarni bir almashinuvi, balki san'at almashinuvi, din almashinuvi maskani bo'lganini ham ko'rsatadi. To'g'ri aytasiz. Haq gapni hozir esladingiz, shu yerda men o'zi O'zbekistonni Markaziy Osiyoni markazida joylashganini aytishdan maqsadim ham shu edi. Bu yerda nihoyatda diniy bag'rikenglik bo'lgan. O'sha Hindistondan to Chingacha, hozirgi Xitoygacha bo'lgan ipak yo'li bizni shaharlarimizdan kesib o'tganini hisobida faqatgina hunarmandchilik matolarimiz, mahsulotlarimiz emas. O yerda diniy tushunchalar, diniy fikrlar ham o'sha karvonlar bilan, karvon boshilar bilan tashuvchilik rolini o'tagan. To'g'ri. Ma'naviyat almashinuvi ham bo'lgan. Buddizm dini kuchli rivojlangan. Undan tashqari mana tangrichilik dini bizda turkiy xalqlar orqali kam-kam kirib kelgan tangrichilik dini, shamanizm dini nihoyatda keng tarqalgan bo'lgan. Albatta. Otashparastlik dini keng tarqalgan bo'lgan. Iron madaniyati, Xitoy madaniyati, Hind madaniyati, Yunon madaniyatini qorishmasidan bizni ham diniy an'analarimiz ham o'sha narsalarni hammasi bizni hunarmandlarimizni yaratayotgan mahsulotlarda aks etgan. Xoh u kulolchilik bo'lsin, xoh temirchilik, zargarlik, hammasi o'sha motivlar aks etgan. Chora aka, mana aytyapmiz-ku, aks etgan din ham, davrlar ham hunarmandchilikning barcha yo'nalishlarida. Demak, hunarmandlar ham shunga yarasha ma'naviyatli bo'lgan, to'g'rimi? Hamma davrlarda. Haqiqatan ham har bir davlatning o'zini mentaliteti bor. Shu haqiqatan hozir biz faqat O'rta Osiyo deb aytyapmiz, lekin bunday olganimizda hamma davlatda ham shu hunarmandchilik bo'lgan. Qayerda odamzod yashagan bo'lsa, shu joyda bo'lgan. Sababi mana Alisherjon aytib ketgandek, ro'zg'or uchun kerak bo'lgan narsalarni o'ylashgan, topishgan, ehtiyoj. Bu ehtiyoj bo'lgan bunga. Shuni topishib, mana endi shu davrimizgacha hozir yetib kelgan sababi urug'dan urug'qa, otadan bolaga, boladan yana mana yetib kelib, hozirgi kunda bizni shu yosh hunarmandlarimiz ham shu 4-asr, 5-asrda ishlab chiqqan matolar bo'ladimi, kulolchilik bo'ladimi, zargarlik bo'ladimi, zardo'zlik bo'ladimi, shuni keyingi avlodimizga yetkazish masalasini olib borishyapti. Bu nimaga? Mana shu yerda o'tirib hunarmandlar, men doim hunarmandlar bilan uchrashuv o'tganda aytamanki bir narsani. Hunarmandchilik o'zidan o'zi bo'lmaydi. Hunarmandchilikka mehr kerak. Yurakdan intilish kerak. Buni bu hunarmandchilikka chidaydigan bor, chiday olmaydigan bor. Juda ko'p chiday olmaydi. Mana 2-3 hunarmandlar o'tiribdi, men gapimni tasdiqlash mumkin, sababi qilgan mahsulotingizga, ishlab chiqargan mahsulotingizga mehr bermasangiz, yurakdan, dildan bermasangiz, o'sha ishlab chiqqan mahsulotingiz sifatli yoqmasa xalqqa kerak bo'lib chiqmasligi mumkin. O'sha uchun birinchi navbatda shu mahsulotni ishlab mato bo'ladimi, kulolchilik bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, yurakdan berilishi kerak. Ko'zi bunga ko'zi nuri ketadi, qo'lda kuch ketadi, miya ketadi. Bir har qanday bir har narsani miyada o'ylab topib o'shanga qo'yish kerak. Yo'qki bo'lmasa kitob o'qiydi. Mana hunarmandlarimiz hammasi kitob o'qishadi. Kitobni ichidan oladi o'ziga kerak qahramonlarni, o'ziga kerak shaklni. Bitta masalan yurakda mana Alisherjon nechildik kulol.
özü öz kızıkışı bilen, yüreği bilen yarım keçesi durup bulsam çünkü mehir verip işlese, ertesi şu narsan kıl olmayı. Min urunsayım şu narsa bu sababı mehir kegen vakti, kaynap kegen vakti işleş gerek. İlham kegen. İlham, en gereklisi ilham. Kiyinem uşa işlem çıkan narsaga mehir veriş gerek. Sevişim. Yürekte mehir veriş gerek. Ogan odamam, faydalanan odamam mehir bilen faydalanış gerek. Mana hunarmandan en katta olduğumuzga turgan mana özüm fikrim bu. Halktan halka, avlattan avlatga yetib berişim mehirçilik. Şu yerde mende bir koşumçam var idi de domlani geplerde. Hunarmandlarning ma'naviyati masalasida, hunarmandlarning mehnati masalasida o'rta asrlarga buni nihoyatda e'tibor berishgan. Har kim ham istagan kasbni hunarmand egasi bo'lib ketavermagan. Ayniqsa mana nihoyatda nozik zargarlik yoki zardo'zlik kasblarida avloddan avlodga yetishtirilgan. O genleri bilen, kod bilen kegen, yaşlıgıdan esini tanıptı ki anası, babası, atası, maması uşa kesip bilen köz aldı da şuğullanadı. Uşanı içi de ösüp, uşanı içi de ulgaygandı. Keyin onu örgengen, ona mehir koygen. Ondan taşqarı hazır bizi yaşlarımız bana kasbuna kollejlerde ya üniversitelerde 3 yıl ya 5 yıl okup bitti kasbı egesi bölüp çıkayaptılar. Orta asırlarda her bitti kasbı egesi bölüş için 10 yıl kamida 12 yıl 13 yıl ustozga shogird tushgan. Ustozga shu. Masalan mana og'irroq kasblarni temirchilikda yoki kulolchilikda og'ir ko'taradi, boshqa qiladi. Ularda 15-16 yoshli bolalar shogirdlikka olingan. Yengil tikuvchilik, do'zandalik, hali aytganimizdek zargarlik kasblarida yosh bolalar 10 yoshidan, 12 yoshidan shogirdlikka olingan. Shogirdlikka olish oson kechmagan. Uni ustoz 5 oy, 6 oy shogirdlikka olishda ham tanlov muddati bo'lgan. Agar o'sha siz aytayotganday mehri bo'lmasa unga talanti bo'lmasa, iqtidori bo'lmasa, qiziqishi bo'lmasa, hatto shogirdlikka olinmagan. O'sha narsalarni ustoz uni ko'rgan, kechirgan, shu dunyo qobiliyati borligiga ustoz ishonch hosil qilgandan keyingina uzoq tarixiy ustoz shogirdlik jarayoni boshdan kechirilgan. O'sha 10 yil hattoki 15 yilgacha cho'zilgan. 15 yil davomida u nafaqat o'sha hunar sirlarini, balki insoniy jihatlarini ham o'rgangan do'stlar. Albatta, bu yana alohida bitta mavzu Dilafruz xonim. Bizda mana ha, bizda hunarmandchilik o'sha olimlarimiz orasida hozir tortishuvga ozgina bahsli tomoni bor. Hunarmandlarni kosiblarni sexlari, uyushmalari bo'lgan, kasaba uyushmalari. Shu kasaba uyushmalari aynan O'rta Osiyoda qaysi davrdan boshlab paydo bo'lgan degani tortishma 10-12 asrdan bo'lgan bo'lishi ehtimoli bor. Lekin men shaxsan shu ilmda, shu soha bilan shug'ullanaman. Bizda kasb hunar risolalari bor. Ha. 50'ye yakın hazır Almanyalık bir hamkorum nemis olimasi bilan biz 50'ye yakın kasb hunar risolalarini to'plaganmiz. 10 yildan beri bu narsani shug'ullanamiz. Nonvoylik risolasi, dehqonchilik risolasi, temirchilik risolasi, zargarlik risolasi, shunga o'xshagan har bitta kasb korda risolalari tuzilgan. Mana shu risolalar go'yoki har bitta o'sha kasbni ustafiga o'xshaydi. Nizomiga o'xshaydi. Ya'ni siz aytayotgan o'sha ustoz shogirdlik masalalari bu yerda hammasi yoritiladi. Birinchidan o'sha risolalarda avvalan birinchi qismi afsona qismi bor. Ya'ni uni rivoyat qismi deylik. Rivoyat qismi desa o'sha kasb masalan kulolchilik kasbi, temirchilik kasbi qandoq qilib o'rgandi, uni piri kim edi? Kim orqali insonga qaysi payg'ambar orqali bu kasb sirlarini Xudo tomonidan, Alloh tomonidan sirlar o'rgatildi. Ya'ni bu diniy ozgina tomonlari bor. O'shani rivoyatlardan keyin ikkinchi qismga o'tiladi. Ikkinchi qismda o'sha har bitta kasbkorni qilayotganda qaysi duolar o'qiladi. Bu qism bor. Ana endi hali 3-chi qismda siz aytganga o'xshagan ustoz shogirdlik munosabatlari. U yerda ustoz shogirdlik munosabatlaridan tashqari etika masalasi bor. U yerda gigiyena masalasi bor. Masalan, yozilgan kitoblarda
risolalarda. Har bitta shogird kasb ko'rdi, o'rganishdan oldin yillarcha o'sha kasb sehini, nimasini, do'konini toza tutish kerakligi. Avvalambor o'zini toza tutish kerakligi. Ondan keyin qalbini toza tutish kerakligi. Biror kishida yomon insonlar haqida yomon fikrga hatto bormasligi kerakligi. Qalb go'zal bo'lgan joyda undan keyin o'sha ijod keladi, undan keyin talant keladi, undan keyin bu kasb bilan kasb ilohiy mo'jiza sifatida qaraladi. O'sha yerda ustoz shogirdlik munosabatlari hammasi belgilab qo'yilgan. Masalan, ustozlar ham hattoki shogirdni nimalariga zarar yetkazmasligi kerak. Haq huquqlariga zarar yetkazmasligi kerak. Avvalambor ularni shariat qonunlarini o'rgatish kerak. Shariatdan keyin tariqatni o'rgatish kerak. Undan keyingina kasbni sirlariga o'tiladi. Hali yosh aytdim-ku, 12-13 yoshda kelgan farzandga birinchi o'rinda ta'limdan ham oldin tarbiya masalasi ko'rilgan. Bu bizda hunarmandchilik jamiyatda shu darajada katta ahamiyatga ega bo'lganki, jamiyatdagi tarbiyaviy tashkilot deb aytsak ham bo'ladi. Tarbiyaviy ahamiyati nihoyatda katta bo'lgan. Hunarmandlar shunday qo'llanmalar yaratishgan ekan. Albatta. Aslida har birta avrotni o'zini aytib o'tdilar, hali risolalari bor, hali yozma ravishda qoldirilgan ma'lumotlari. Ya qiziqki, masalan, bizani avlodda asosan farzand tug'ilganda 4 yoshidan boshlab bobolar o'rgata boshlaydi. Ya'ni ota-onadan emas, bu bobodan o'rganiladi kasblar. Ya qiziqki, bu qandaydir aloqani yaqinligi, ya'ni bobo bilan nabirani o'rtasidagi yaqinlikni ko'ramiz. Masalan, men o'zim mana bobomlardan o'rgangan bo'lsam, hozirda mani o'g'lim hozir 20 yoshga to'ldi. U 4 yoshdan beri 16 yildan beri masalan mani otamlardan, adamlardan o'rganib kelyapti. Bu avlodlar birdamligini ham ta'minlaydi-da, to'g'rimi? Bu juda qiziqki, men bitta narsani tushuntirish uchun yarim soat sarflaydigan bo'lsam, mana odamlar masalan u fikrni 2 daqiqada tushuntirib qo'yishlari mumkin masalan. Va juda qiziq, shogirdlar masalalarini ko'rib chiqdik. Masalan, shogirdlar juda qiziqki, hozirda biz aynan shogirdlarni 6 yoshdan 12 yoshgacha olyapmiz. Ya'ni 15 yoshdagi shogirdlar kech bo'lyapti. Ya'ni 15 yosh, ya'ni unda ko'rasiz, masalan, bolalar kelishadi, shug'ullana boshlashadi. Albatta, hammani hali iqtidori har xil, lekin unda ko'rasiz, anana ma'lum bo'ladi. Ya'ni bu kulol bo'la oladimi yoki yo'qmi? Ba'zi birda shuna ko'rasizki, bola birinchi kundan uni sotishni o'ylay boshlaydi masalan. Fikri masalan, u ishni asari yasab, uni sotish. Buni aytamizki, bundan yaxshi biznesmen chiqarkan deymiz masalan. Demakki, allaqachon o'tmishga qaytibsizlar, tiklanibdi an'analar. Bu endi bu kulol chiqmaydi aslida bu insondan, chunki uni fikri boshqa. Masalan, aslida pul qachon keladi? Asar yaratilgandan keyin keladi aslida. Va bu asosiy birlamchi fikr bu pul bo'ladigan bo'lsa, unda uzoqqa borib bo'lmaydi. Xo'p, qanday manfaatni ko'zlash kerak avvalo? Manfaat bu asosiy manfaat kasb hunarni o'rganish, g'oya fikrlarni oshirish va juda qiziqki, 12 yoshgacha bo'lgan farzandlar ichida g'oyaviy fikrlar juda ko'p bo'ladi. Ularni bir shuna ko'rib tursangiz, ba'zida biz aytamizki, faqat o'rgatmaymiz, biz ulardan ham o'rganamiz ko'p narsaniki, chunki ularda g'oyani cheksizligi bor. 12-13 yoshdan keyin uje g'oya chegaralana boshlanadi. Bizga katta odamlarda bizga chegaramiz bor. Bu mumkin yoki mumkin emas degan. Lekin farzandlarda bu narsa bo'lmaydi. Va shu g'oyani rivojlantirish ularni kasbiga yana chuqurroq kirishga, ko'proq o'rganishiga, unga mehr qo'yishiga sabab bo'ladi. Agar mehr qo'ygandagina choragan hali yetdilar. Mehr qo'ysagina bu haqiqiy ijodkor bo'ladi. U masalan vaqt kelishi mumkin, masalan, pul bo'lmasligi mumkin, sotilmasligi mumkin yoki bir qiyin holatda qolishligi mumkin, lekin bu holatda mehr bo'lsa, bu ijodkor ishlayveradi. Unga buni ta'siri bo'lmaydi va shu orqali ko'p hollarda san'atlar saqlanib qolgan hozirgi davrgacha. Chunki hamma davr ham u qadrlanmagan, hamma davr ham masalan san'at asarlari, hunarmandchilik asarlari qadrlanmagan. Albatta. Va davr-davr bilan o'zgarib boradi.
Ve bu kızı o taraf için. Her deyem doğru, hazır şu yerde fikir etmek istedim. Dilafruz, nihayet de doğru yandaşı hazır. Alişehir'de usta sıfatı da bu yandaşıları. Çünkü orta asırlarda her bitti kulal özünü, mahsulatını işlep çıkararken, bazarga satarken o payda aile aşağısı sıfatı, hanedani aşağı sıfatı her bittisi alınken. Bu keçe kunduzda bizde zamanımız, biz 21. asırda yaşayalımız, terakki giden. Hemen arası zavod fabrikada işlep çıkarılıyordu. Alişehir doğru, şagirdlerine doğru talep koyduğundu. O deyine bozor mahsulatı sıfatı da işlep çıkarılsa, onun hiç kanaka kadri yok. Demek ki yaşlıgıdan talenti var, iktidarı var, bollege, o dey kulol mahsulatını işlep çıkarışmaz. Oşa kulol mahsulatını sanat derecesi de işlep çıkarsa yine gerek olsa oşa ahırda pulem kazana aladı. İktisadi maksadiga hem erişadi. Fakat yine onun için bir neçe yıl sabır taqat bilen sanat asarı derecesi de yetadigan mehnat gerek olsa. Mahsulatiz işpınarmanda işlep çıkan mahsulatı yaxşı bolsa, sıfatlı bolsa pulda özi keladi. Şuna etmek istedim benim. Bozorum gerekemez. Elbette. Bana neçen yıldan beri Alişehir'de işleydi, biladım. Bana neçen yıldan beri kudarmadı içinde. Bronto koludan yakışı iş giden kudarmadılarımız iş izlemeydi. Pulam izlemeydi. Puldu özü eşke keptiradı. Ezmeyiz. Onun için maittim ki mehir berilip işleyen halkan biladı. Davlatan biladı. Alişehir ki bana özünüz ayet edip siz türlü davrlarda hunarga ham türlü çe münasebat bo'lgan. Mana bugünkü kunda texnologiyalar rivojlangan bir paytda. O'sha kulolchilik mahsulotlarini yasash ananasi ham o'zgarib boryaptimi? Maqsad qanday qo'yilyapti hozir? Har bitta davrni o'zini holati bo'ladi aslida. Chunki biz bo'ldi bizda masalan samoniylar davri. İlk birinchi renesans davri dedik, uyg'onish davri. Bu juda yuksakka ko'tarildi. O'zi salohiyatini ko'rsatdi. Keyingi davr, Timuriylar davri. İkinci renesans davri dedik. Bu yerdagi o'ziga xos uslublar paydo bo'ldi. Har bir sohada bu gilamchilik deymizmi, kashtado'zlik deymizmi, zargarlik deymizmi. Buni salohiyati ko'rindi. Lekin hozirda bizga aynan 21. asr san'at kerak. Ya'ni bizdan keyingi avlodlar bizani ishlarimizni ko'rganda şu halat, yani hazırlıkdaki insanların tefekkürü, ulanı fikirleşi, ulanı bir gayevi, bir mahsuliyetini hızkıla alış gereği aslında. Yani mesela hazır elbette bu devam etedir, lekin devam etken deyem, bu ananeler özgü has tarzı özgaredir. Çünkü bu siz ilacı yok, bunu rivojlantirish ilacı yok aslında. Amaliy sanat yo'nalishining ajralmas kısmı bu zargarlik sanatı. Azizler, biz O'zbekiston xalq ustasi Fasxiddin aka Dadamuhammedovdan bir intervyu olganmiz. Uni hozir e'tiboringizga havola qilsak-da, keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Rejissyorimizdan so'raymiz monitorda namoyish qilishlarini intervyuni. O'zbekiston amaliy san'ati asosan buni hunarmandchilikdan kelib chiqqan bo'lib turib, odamlarning ehtiyoji darajasidan oshgan buyumni ishlab chiqarilishi natijasida asosiylik bilan bu buyumlarni bezak bilan bezashga o'tiladi. Asosiylik bilan bu o'sha davrda insoniyatni estetik dunyo qarashi bilan belgilangan. Endi bevosita amaliy san'atga kelib to'xtaladigan bo'lsak, amaliy san'at bizda O'zbekistonda juda ham qadim zamonlardan rivojlanib kelgan. Endi ayniqsa o'rta asrlarga kelganda o'ziga xos yo'nalishda yo'nalgan. Qadimda misol Kushon imperiyasi davrida, Baxtira davrida yoki bo'lmasa Ahmoniylar davridan kelib chiqadigan bo'lsak, bevosita devorlarda ishlangan ko'plab foto ko'plab devoriy suratlarni kuzatishimiz mumkin. Bu narsalar asosiylik bilan o'rta asrlarga kelganda islom dinini kirib kelishi bilan devoriy suratlar qog'ozga ko'chirilib, qog'ozda miniatyura shaklida kitoblarni bezashga qarab yo'naltirilgan bo'lib turib, devorda asosan islom madaniyati bilan shakllangan holda naqqoshlik san'ati juda katta e'tibor qozona boshlaydi. Mana ko'ramiz, Samarqand, Buxoro, Xiva shaharlarida mana o'zimizni Toshkentda ham bir qancha qadimdan qolgan binolarni tashqi ko'rinishlarini asosan koshinkorlik bilan
nakkaşlıkını uyuşkan haldeki bezergirlik sanatı bulan bezergirliğini guvahı bulduruyoruz. Şu katarı Özbekistan halk almalı sanatı yönelişi de zargarlık özüge has oranına ege. Zargarlık sanatı degende nümayet düşünüyoruz. O kadımdan bezek sanatı sıfatı da şekillenip gegen asasen erkeyle de bu bezekke bölgen işkuvazlık asasikin ayarlıgı öte başlıydı. Sebep ki erkek kişide bezeklerinin payda buluşu onu kadımdan avçilik bile şükürlen geldiği ve kayısı hayvan türüge avlaşı uyuştur geldiği bilen hareketlerini baştan geldiğini duakı bulamız. Misal için arslanı avlayan avçileden arslanı yok ki tırnağı yok ki dişi şeklindeki boynuna asadigen bezekle payda bulu başlıydı. Ve çünkü o şeyden türlü hıl o türler bilen şükürlen geldi türlü hıl meşinde o şeyden bezekle bilen uzunu kokrakını bezeçke adetlengen bugün. Yani bu nersi asasikillik bilen uzarıdaki bar nerselerini ayollige takdim etiş arkalı, takdim etilgen nersi ayol kişige bezek sıfatıda kabul kılınıp yani bu zargarlık sanatının ilk bar kurulmuşuge alıp gelgen. Şimdi bize de bezek zargarlık sanatını organişte kadınki zargarlık sanatından bize de bana Dalvarcın Tepe'de 72. yılda topilgan juda katta zargarlık buyumlarını biz işletip o'tishimiz mümkün. Şu bilen bir qatorda bu hazinede ko'plab yombilar yani altın yombilar saklanıp qolgan ki ularda Sanskrit yazıdaki yazılar bugün. Yani bu Sanskrit yazıdaki yazılarını öz davrida Eduard Vasilyevich Chertilidze degan olimimiz o'qib ana o'shanda ko'p narsalarni tarixda yozib qoldirganligini guvohi bo'lib turamiz. O'rta asrlarga kelganda, ayniqsa islom madaniyati shakllarini paydo bo'lgan davrlarda mana me'morchilikda amaliy san'atning naqqoshlik turi juda ham rivoj topganligi bilan belgilanadigan bo'lsa, o'rta asrlardagi shakllangan zargarlik buyumlari, ishlab chiqarilgan zargarlik buyumlari hozirgi bizning ko'nglimizgacha yetib kelmagan. Misol uchun Amudaryo xazinasi degan xazina bo'lgan, ana bu narsadan o'z vaqtida Angliyaga olib ketilganligi va hozirgi kunda Angliyada saqlanganligini biz eshitamiz, lekin bundan bahra ola olmaymiz. Uni tomosha qilish imkoniyatlari bizga berilmagan. 17-chi, 18-chi, 19-chi asrlarda hamda 20-chi asrlarning boshlarida milliy o'zbek zargarlik san'ati shakllanganligi hamda ularni bevosita maktab turlariga ajralib ishlanganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Lekin hozirgi shu kunlarda bizning muzeylarimizda bevosita O'zbekiston tarix muzeyi, O'zbekiston davlat san'at muzeyi hamda viloyatlardagi barcha o'lkashunoslik muzeylarida hozir ana shu davrlarga taalluqli bo'lgan zargarlik buyumlari saqlanib kelmoqda hamda hozirgi kunda olimlarimiz tomonidan shu narsalar o'rganib, xalqqa taqdim etib kelinmoqda. Bularning orasida Dilara Ahaturna Faxriddinovani eslab o'tishimiz kerak. Doktorlik dissertatsiyalari ham ana shu O'zbekiston zargarlik san'ati bilan bevosita bog'liq juda katta ilmiy ish bo'lgan va buni natijasida katta O'zbekiston zargarlik san'ati asari yaratilganligini ko'rib turamiz. Davlat tomonidan ajratilgan e'tibor o'zbek zargarlik san'atini yana ham yuqori darajalarga ko'tarilishiga katta zamin yaratadi degan umiddamiz. Tashakkur. Ustoz zargar yana boshqa ko'plab ism familiyalarni aytib o'tdilar. Bugungi kunda zargarlikni ilmiy jihatdan o'rganayotganlarni sanab o'tdilar. Afsuski vaqt masalasi bor. Bobur, mana ustozning fikrlarini ham eshitdik. Umuman zargarlik san'ati o'zida qaysi qadimiy an'analarni saqlab qoldi to bugungi kungacha? Mana bu yerga yig'ilgan mutaxassislar amaliy san'atni barcha, deyarli barcha turlari to'g'risida batafsil ma'lumot berib o'tishdi. Shu o'rinda qo'shimcha qilib o'tmoqchimanki, zargarlik san'ati kulolchilikdan keyingi o'rinda
turuvchi. Eng mashhur, eng ommaviy. Hozir mana ozgina taqinchoqlar, buyumlar haqida ma'lumot beryaptilar-da ustoz. Ayollarning kayfiyati ko'tarilyapti, hammaning qiziqish ortyapti, haqiqatan. Chunki bu qiziqish o'sha insoniyat yaralgan davrdan boshlab bugungi kungacha o'zini darajasini yo'qotmasdan kelmoqda. O'sha ovchilik bilan shug'ullanish asnosida yaratilgan zargarlik taqinchoqlari, keyinchalik bronza davrida bronzadan yasalgan taqinchoqlar, ana undan keyin esa bevosita turli madanlardan, turli mineral tabiiy toshlardan shoda sifatida taqib yurish taqinchoqlarni urf bo'lgan va buning eng yuqori cho'qqisi o'sha Timuriylar davriga kelib taqaladi. 19-20 asrlarga kelib esa bu maktablarga bo'linadi. Biz bilganimiz o'sha Buxoro, Xorazm, Farg'ona, Toshkent, Qoraqalpoq kabi bir qator yirik maktablarga bo'linadi. Ularning har biri o'ziga xosligi bilan u yoki bu maktabdan farqlanadi. Demakki, ana o'sha 19-20 asrlardan boshlab biz zargarlik san'atini maktablarga bo'linishini ko'rishimiz mumkin. O'sha yerda, o'sha davrdan boshlab bevosita zargarlar, shu bilan bir qatorda xonliklar, amirliklar o'zaro sog'lom ijodiy raqobatni yuzaga keltirganliklarini ko'rishimiz mumkin. Amaliy san'atning barcha turlari singari zargarlikda ham aynan shu sog'lom ijodiy raqobat eng yuqori cho'qqiga ko'tarilgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, aynan o'sha davrda yaratilgan zargarlik taqinchoqlari to'sh shu bugungi kunga qadar eng mashhur mumtoz zargarlik taqinchoqlari sifatida qadrlanadi va bugungi kunda zargarlarimiz aynan 19-20 asrda ajdodlarimiz tomonidan meros qilib qoldirilgan zargarlik taqinchoqlarini namunalarini, nusxalarini, naqshlarini o'zlarini ijodlariga singdirib, yangi ko'rinishda, yangicha talqinda ijod qilayotganliklarini ham ko'rishimiz mumkin. Milliy uslub, milliy dizayn hech qachon urfdan qolmaydi. Ma'mur opa, mana intervyu ketayotgan paytda men e'tibor berdim-da, siz o'sha taqinchoqlaringiz haqida sheringingiz ma'lumot beryapsiz. Milliy uslub juda go'zalda haqiqatan. Sizga ham manzur nazarimda. To'g'ri. Endi ustozlarimizdan bizga ham xuddi mana bular gapirib o'tganlarda shu an'ana bo'lib, bizga ustoz shogird an'analari bo'lib, menga o'zim ustozim o'zlari fotoha berib, oq yo'l tilab, shu san'at yo'limizda sovg'a qilganlar menga. Bu ham o'sha 40-yillardagi mana shu Tamara xonimlar taqqan taqinchoqlar, Komuna Ismoilovalar. Mana men ustozim Rayhon opa To'rayeva O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist bo'lganlar. Shu ustozim mana ziraklari bilan birgalikda mana shu tilla qoshlari, hamma shu taqinchoqlarni menga sovg'a qilganlar. Haqiqatan ham milliy uslubimiz juda go'zal. Azizlar, aytib o'tganimdek, bugungi ko'rsatuvimizda Barkamol avlod bolalar maktabi o'qituvchilari, o'quvchilari, to'garak a'zolari qatnashyapti. Ularni ham suhbatga tortsak, mana ustoz Adham aka hozir studiyamizdalar. Adham aka, mikrofonni olsangizda, yoshlarning qiziqishi qanday bugungi kunda hunar turlariga? O'rgatish qiyin bo'lmayaptimi? Yo'q, o'rgatish qiyin emas. Endi bolalar qiziqishi oldingi nisbatan yaxshi. Ko'p ota-onalar kelib bolalarni olib kelyapti. Bu asosan rasm ishlash, loyda ishlash odamni motorikasi, miyasini yaxshi ishlatadi. Rasm ishlagan, loyda ishlagan odamni aql faoliyati juda ham oshib ketadi. Lekin bir narsa qilmoqchi bo'lsa, ichki tuyg'on yig'ilgan ichki fikrlarni tushirish boshlaydi qog'ozga. O'shaning uchun birinchi qog'ozni chizish o'rgataman. Qog'ozni boshlashadi. Darrov loyda ishlatmaydi. Birinchi qog'ozni boshlashadi. Bitta narsani 5-10 xil, 20-30 xil topadi-da, keyin eng sarasini hali bilayotganda topilib chiqadigan payti bo'ladi. Bu qachon chiqadi bu? Eng sarayish. Butun ko'ngli, butun vujudingizda tinch bo'lganingizda eng zo'ri chiqadi. Mana o'zim qatnashgan sokinlik. O'zim qatnashgan ko'rgazmalarda o'qituvchim Domlan Betalov, Umrlar Uzoq 96-ga chiqdilar. Professor Boymat ishim qolmay chiqmayapti-da. Hamma joy tinchmi dedilar. Nimaga unaqa deysam, butun vujuding tinch bo'lishi kerak edi. Hamma joy tinch bo'lganligi o'sha narsa chiqdi.
keyin shu ish ham ko'rgazmaga o'tdi. Endi bular to'g'risi gapirsangiz ko'p. Necha yildan beri ustozlik qilyapsiz? 78-chi ins bitirgan bo'lsam, 3-chi kurs insdan dars beradim. Qoyil, qoyil. Domla bilan. Mana yoningizdagi bir shogirdingiz, yoshlar. Yangi o'quvchilarimiz birga qatnashyapti. Yog'och o'ymakorligi mana namunasi ekan. Yog'och o'ymakorligi bu yerda mana loyda ishlashyapti bola. Bu yerda mana qizlarim bor. Ular ham rasman chizadi. Ham loyda ishlashadi. Nimaki kelajakda bular arxitektor ham bo'lishi, kulol ham bo'lishi mumkin. Dekorativ butun imoratning bezagini zo'r usta bo'ladi. Eng birinchilari mana hozir Mehribonning uyida o'rgat 15 yil o'rgatgan bo'lsam, o'shanda Hasan Murodov degan bola bor. Butun xos Facebookda chiqqan devori ishlarining eng zo'r ustasi. Ham rasman chizib, ham devorni ganchlarni ham bo'yadi. Birinchi boshlanishi o'sha rasm chizish bilan loyda boshlangan. Bular oddiy jonivorlardan o'rgatadi, masalan, oddiy hayvonlarni o'rgatib, keyin sekin murakkablashtirib boriladi. Murakkablashadi, vazalarni ham, ko'zalarni ham chizib, yasa formasi yasa, qolip olib quyishligacha bilishadi. Mana bular endi ozgina qolipda ishlab, keyin qolipdan olib ustiga koshinlarni berishadi. O'zligi mana mana shu uchalasi juda ham rasm chizishni ham yaxshi bilishadi, rangda ham. Yoshlar albatta. Aytib o'tishim joizki, mana hozir studiyamizdagi hunarmandlik namunalari, amaliy san'at namunalari mana shu bolalar tomonidan yasalgan, albatta ustozlari nazoratida. Eslatib o'taman, biz jonli efirdamiz, hunarmandchilik tarixi haqida suhbatlashyapmiz. Yana Barkamol avlod bolalar maktabi mutaxassislariga yuzlanaman. Mikrofonni uzatib yuborsak. Bugungi kunda umuman mana shu bolalar maktabidagi tadbirlar haqida gapirib o'tsangiz. Hozirgi kunda Xalq ta'limi vazirligi huzurida respublika Barkamol avlod bolalar maktabida ko'rik tanlov va musobaqalar e'lon qilingan. Mana bu ko'rik tanlov musobaqalariga mana shu o'zimizda o'quvchi yoshlarimiz barchalar qatnashyapti. O'zining ijodiy ishlari bilan. Mana shu ko'rik tanlovlarimiz masalan yozgi ta'til davrida Barkamol ta'til bilan ko'rik tanlovlari ishtirok bo'lib o'tdi. Shunda mana bu yog'och o'ymakorligi, do'ppadozlik, gilamdozlik, kulolchilik hamma yo'nalishlarda o'quvchi yoshlarimiz qatnashdi. Ulardan shu o'rin olgan va bu bizda 3 bosqichda davom etdi. Birinchi bosqich tumanda, ikkinchisi viloyatda, uchinchi bosqichi chiqqan bola respublikaga qatnashadi. Respublikada mutaxassislar, hakamlar hay'ati ko'rib chiqib baholaganda o'rin olgan o'quvchilarni taqdirlash qimmatbaho sovg'alar, noutbuk. Juda yaxshi. Rag'batlantirilyapti. Rag'batlantirilyapti-da qimmatbaho diplom, esdalik sovg'alari bilan. Juda yaxshi. Azizlar, eslatib o'tamiz, etno ko'rsatuvini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Shu yerda biroz lirik chekinish qilsak, Nodira begim folklor etnografik ansambli a'zolari nazarimda yana bir chiroyli qo'shiq tayyorlab qo'yishgan-a? Eshitamiz. Shu bu ham kashtachilikka taalluqli Nahora nashta degan qo'shig'imiz. Eshitamiz. Xalqimizni sevgan qo'shiqlardan. Erta bilan turaman, nahora nashta, nahora nashta. O qo'limda yegina yu tizamda kashta yo tizamda kashta Bora bayting o'shal qalam qoshga yo qalam qoshga Ha bora beradi kela beradi va'dasi boshqa yo va'dasi boshqa Bora bayting o'shal qalam qoshga yo qalam qoshga Ha bora veradi kela veradi va'dasi boshqa yo va'dasi boshqa Ey nozli yavrim ko'zi xumorim mehr bilan menga qarang vafoli yavrim vafoli yavrim Ey nozli yavrim ko'zi xumorim mehr bilan menga qarang vafoli yavrim Baland toqqa chiqmang aka qoqilib ketasiz qoqilib ketasiz Yo'q ey Ha chiroylikka ko'ngil bermang dog'da qolasiz dog'da qolasiz Chiroylini yuzlarida upasi bordir upasi bordir Ha upasini olib bergan akasi bordir Chiroylini yuzlarida upasi bordir, upasi bordir. Ha upasini bergan akasi bordir.
ey nozli yavrum, ko'zi xumorim. Mehr bilan menga qarang vafoli yavrum, vafoli yavrum. Ey nozli yavrum, ko'zi xumorim. Mehr bilan menga qarang vafoli yavrum, vafoli yavrum. Yaşayın, barchamızga yot yot bo'lib ketgan xalq og'zaki ijod namunaları. Chora aka, Respublika Hunarmand uyushmasi mana shu butun hunarmandchilik, amaliy san'at an'analarini bir jamlab turgan tashkilot deb aytiladi. Ozgina faoliyatingiz haqida, mana shu uyushmaning bugungi kundagi faoliyati, tadbirlari haqida teletomoshabinlarimizga ham ma'lumot bersangiz, menimcha qiziq bo'ladi ham. Uyushmamiz Respublika Hunarmandlar uyushmasi 1997 yılında tashkil topgan. O'sha kundan beri mana faoliyat ko'rsatib kelyapmiz. Bizlarni oldimizda turgan katta vazifa bu shu hunarmandlarimizni boshini bosh, qoshini qosh qilish. Bitta oila. Qancha a'zosi bor? 50 mingdan ortiq a'zomiz bor. Qoyil. Bu boya aytib o'tib ketganingizdek, muhtaram prezidentimiz 34 ta yo'nalish tasdiqlab bergan, shu 34 ta yo'nalish bo'yicha hunarmandlar bizlarga a'zo bo'ladi. Oxirgi 5 yil ichida juda katta ishlar qilindi, juda katta yengilliklar berildi hunarmandlarimizga. Bunday berilgan yengilliklar bironta davlatda yo'q. Men o'zim ko'p davlatlarda bo'lganman. Uchrashganmiz boshqa respublikani, boshqa davlatni hunarmandlari bilan gaplashganmiz. Qachonda men o'zimizda, O'zbekistonimizda mana shunday muhtaram prezidentimiz tomonidan berilgan yengilliklarni, shart-sharoitlarni aytsam hammasi hayron qoladi. Masalan, bitta misol mana shu yerda hunarmandlarni o'zlari o'tiribdi. Ishlab chiqqan mahsulotlarini necha pulga sotsa, soliq to'lamaydi. Soliqdan ozod qilingan. Bu bironta davlatda yo'q. Soliqdan ozod qilingan. Undan tashqari kredit beriladi. Kredit eng past foizlik. Eng past foizlik kredit faqat hunarmand uyushmasiga a'zo bo'lganlarga beriladi. Subsidiya beriladi. Bu ham hunarmandlar juda ham kattadan katta yordam tegyapti. Hozir mana respublikamizda hunarmandlari chetda xorijiy davlatlarga, chet davlatlarga borish huquqiga ega. Mana o'zim, Abu Dabida bo'lib 2-3 oy hunarmandlarimizga birga o'sha yerda faoliyat ko'rsatgan hunarmandlar o'z mahsulotlari bilan borib mahorat ishlarini, mahorat darslarini o'tkazdi, mahsulotlarini sotdi. Arab xalqlari ham bizlarni ishlab chiqqan mahsulotlarimizga qoyil qolishgan. Mana shu aytgandek kulolchilik mahsulotimizga, ayniqsa yog'och uymakorlik mahsulotimizga ular keyin Fransiyada, Angliyada ular aytadiki, shuni sizlar deydi, buni stanokda qilgansizlar deydi. Biz aytamiz, stanokda emas, mana mahsulot narsini qo'l mehnati. Keyin menga ko'plar savol beradi. Ay, hunarmandchilik rivojlangan, sizlarga mana Yevropada o'rgangan, sizlar u yerdan o'rgan, men ham aytayapman, yo'q, endi Yevropaga bizdan o'rgansin deb. Bu bizdan chiqqan bu hunarmandchilik, O'rta Osiyodan qaynab chiqqan, bu bizdan. Keyin u Yevropaga yangi ipak yo'li aytganimizda savdogarlar borib, endi u yoqdagilar ko'chirib olishga usta, chetdagilar. Endi birovdan so'kinma qilishga haqqimiz yo'q, lekin tug'ilgan joyi bizda. Mana kechagida kecha keldim Turkmanistonga, delegatsiya bordik. Turkmaniston katta festival bo'ldi. Xalqaro festival bo'ldi. Turkmaniston Turkmanobod shahrida. Shu yerda Erondan kelgan, Koreyadan kelgan, Turkiyadan kelgan, Qozog'istondan kelgan, Latviyadan kelgan, Rossiyadan kelgan hunarmandlar va Turkmanistonda o'zini hunarmandlar faqat shu O'zbekiston pavilyonida uzoq keta olmadi. Albatta. Shu o'rab olib, yani chiroyli qo'l mehnati. 8 ta usta hunarmandlarimizni olib bordim o'zim bilan, men o'zim 9-inchisi bo'lib. Ular shu o'tirgan joyiga mahorat darsini qilishdi. Chiroyli qatnashib. Ayniqsa kashtagi o'ch bo'lishdi. Qiziqish katta albatta. Chora aka, mana hunarmand hunarlarning turlari ko'pdi. Barcha hunarlar ham birday rivojlanyaptimi? Qaysidir hunar turlari yuksalyaptimi? Qaysilardir yana o'sha yo'qolish arafasidami? Siz yaxshiroq bilasiz-da bu narsani. Mana kulolchilik, zargarlik juda ommalashgan, ommaviy. Gapingizda jon bor. Hozir hunarmandchilikni yo'nalishini yo'qotish emas, yo'qolib ketganini tiklash oldimizga turibdi. Biz shuni tiklayapmiz. Masalan, yo'qolib ketgan matolar chiqyapti. Mana Boysunda, Buxoroda,
Farg'ona, Marg'ulonda. Mana Marg'ulonda nasib bo'lsa oldimizda mana shu 20-si, 21, 22, 23, 3 kun katta xalqaro festival bo'ladi. Shu yerga Atlas bayrami. Atlas bayrami, Atlas adras. An'anaviy festival bo'ladi. Biz akademik Akbar Hakimov bilan afsuski bog'lana olmadik. Bu haqda ma'lumot bermoqchi edik. O'sha yerda, o'sha yerda Toshkent nimada? Marg'ulonda hozir. Ana shu yerga 52 ta davlatdan ko'p hunarmandlar kelib ishtirok etadi. 100 dan oshiq hunarmand. O'zimizda mahalliy hunarmandlar 200 dan ortiq mahalliy hunarmandlarimiz mahsulotlari bilan ishtirok etadi. Ana shu yerda mahorat darslari bo'ladi. Haqiqatan mana shu 19-yil Qo'qonda o'tkazgan festivalimiz dunyo bo'yicha hamma xursand bo'lib ketdi. Kelgan birorta chiroyli o'tdi. Hozirgacha aytishadi. Hozirgacha kelgan hunarmandlarimiz, chetdan kelgan, xorijdan kelgan hunarmandlar ham hozirgacha Qo'qonda eslashadi. Juda yaxshi o'tdi deb. Endi bunday an'analarda davom ettiraveramiz. Sababi yosh hunarmandlarimiz chiqyapti. Odam zot vaqt o'tishi bilan qariydi. Shu o'z hunarini baya shajo aytganda yoshlarga berishimiz kerak. Yoshlar chiqyapti. Yoshlar ham hayotni davom ettirishi kerak. Albatta, mana boya aytyapsiz-ku, ishonishmaydi bu stanokda qilinganmi deb. Vaholanki bugun Barkamol avlod bolalar maktabidan kelgan ishtirokchilar hattoki shu yerda o'tirib yasab o'tiramiz deyishdi-da. Mana qutichani ushlab turgan yigitimizga mikrofonni uzatsak, yog'och o'ymakorligi namunasini, o'zi yasagan yog'och o'ymakorligi namunasini ushlab turibdi. Bir og'iz o'zingizni tanishtirib. Men Zakirjonov Umar. Yunusobod tumani Barkamol avlod bolalar maktabidan tashrif buyurdim. U yerda qachondan beri qatnaysiz to'garakka? U yerda o'sha to'garakka qatnashayotganimga 2 yil bo'ldi. Mana shu qutichani o'zingiz yasadingiz, a? Ustozim bilan birga shu qutichani yasaganmiz. Bu qutichani yasash uchun boshida yog'ochlar kerak bo'ladi, o'sha yong'oq yog'ochidan tayyorlanadi. Boshida bu ishni boshlash uchun o'zining uskunalari bo'ladi. U uskunalar 20 dan ortiq bo'ladi. U uskunalar har birta uskunani o'zini ishlash joylari bo'ladi. Uskunalar ortib qolmaydi, hammasi kiradi bu ishlarga. Juda yaxshi, juda yaxshi. Juda xursandman. Mana kulolchilik namunasini yasab o'tirgan qizimizga ham mikrofonni uzatsak, bu qizimiz ham o'zini tanishtirib, o'zingizni tanishtiring. Mening ismim Sadiqova Nafisa. Yoshim 13 ta. Men Barkamol avlod to'garagida qatnashaman rasm. Necha yildan beri? 2 yil bo'lib qoldi. 2 yil, 3 yil. Kulolchilik yo'nalishiga qiziqasiz-a? Kulolchilik rassomchilik yo'nalishi. Bu yasayotgan buyumingiz? Bu chol o'yinchi anavi. Loydan yasalgan chol. Juda yaxshi, juda yaxshi. Qarang, yoshlarimiz haqiqatan ham qiziqishadi mana shu amaliy san'at turlariga, to'g'rimi Alisher aka? Hozirdagi qiz. Lekin avlod hunarmandlar avlodi sir asrorlarini, o'sha kasbning sir asrorlarini aytishmagan begonalarga avval. Yo'q, unday bo'lmagan aslida. Siz sir deb aytyapsiz, lekin u qiziqki, bu har doim usta shogirdiga ko'rsatadi. Shogird zukko bo'lsa o'rganadi. Ilib ketsa o'zi. Agar o'rgana olmasa, unda o'zida aybi bo'ladi aslida. Shuning uchun ham shogirdlardan sal talab qilinadiki, iloji boricha bir harakat qilinishini, e'tiborli bo'linishini harakat qilinadi. Chunki agar u mashina shu kasbni qadrlamasa, mashaqqati bo'lmasa, u qadrlamaydi aslida. Shuning uchun ham albatta ozgina qadrlanish kerak, shuning uchun ozgina mehnat qilinadi. Shu orqali topib boriladi o'sha shu sir asrorlariga. To'g'ri aytasiz. Mana hozir oldin ko'pincha ota-onalar o'zligi bolalarni olib kelishardi. Yetaklab. Hozir qiziqki, ba'zida eshik taqillab o'zligi kirib kelishyaptiki, bolalarni o'zligi. Jur'at kuchli. Men o'rganmoqchiman, men o'zim qiziqayapman deb. Men bu haqiqatda lol qoldiradiki, shu darajaga keldik. Ya'ni yoshlarda qiziqish bor. Mana bu bizning katta yutug'imiz deb bilaman. Mana siz ham, Boburjon ham hurmatli ustozlarning, hurmatli insonlarning farzandlari, ularni ustozlari ham uyda, xonadonda, uyda bo'lganda, endi demoqchimanki, sizlarni kimgadir shogird qilib berishmagan ustozlar mana shu hunarning tarixini ham o'rgatishga harakat qilishganmi? Umuman hunarmandlar tarixni bilishi nechog'lik zarur? Albatta, bu borada amaliy san'at ustasi, hunarmand yuqorida ta'kidlab o'tilganidek, o'z sohasini nazariy jihatdan bilishi, tarixini bilishi, madaniyatini o'rganishi juda ham muhim.
Şu oranda özümüzde zargarlar sulolasini bir namuna qilib keltiradigan bo'lsam, adamlar ham, akalarim, o'zim ham hattoki nafaqat biz zargarlarmiz. Biz belki shu bilan bir qatorda san'atshunoslar hisoblanamiz. Ya'ni sohani ham amaliy ham nazariy jihatini birgalikda o'rganishni mana shu oiladan boshlangan. Va bugungi kunda mana shu faoliyatni yanada rivojlantirish maqsadida o'zim ham Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida mustaqil tadqiqotchi sifatida tahsil olmoqdaman. Shu bilan bir qatorda hukumat qarori bilan aynan shu institutda badiiy zargarlik mutaxassisligi tashkil etilgan. Bugungi kunda talabalarga ham sohani ham nazariy ham amaliy bilimlarini berib kelmoqdamiz. Azizlar, eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz. Bir ma'lumotni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. 20-oktyabr kuni aytib o'tganimizdek, Marg'ilonda Atlas bayrami boshlanadi. 2 kun davom etadi, lekin hozirdanoq u yerda olimlarimiz, mutaxassislarimiz, hunarmandlarimiz, akademiklarimiz seminarlar o'tkazishyapti. Tadbir juda chiroyli o'tishiga shubhamiz yo'q. Sharif opa, mana shu hunarmandchilik an'analarini saqlab qolish uchun oldimizda qanday vazifalar turibdi? Ben hazır bu savolingizga javob berishdan oldin oldingi savolingizga qo'shimcham bor edi. Tarixni o'rganish nechog'li foydasi tegadi hunarmand ustaga? Hunarmand usta o'sha tarixni o'rgansa, uni avvalambor dunyo qarashi, tasavvurlari kengayadi. Uni ijod qilishi uchun bu faqatgina imkoniyat eshiklarini ochadi. Imkoniyat eshiklarini. Undan tashqari mana hozir aytyaptilar, ustalarni gapiga quloq solib o'tirsam, qaribki oldingi ota-bobolarimiz an'analari mana sovet davrida uzilib qolgandi, 70 yil, 80 yil ichida qarib unutilayotgan. O'shalar topilyapti eskilar, o'sha eski topilgan matolardan bormi yo ganch uymakorligi, yog'och uymakorligi, temirga ishlov berish, pichoqchilik va hokazo zargarlik hammasi eski nusxalarga qarab uni yangi nusxa olinyapti. Mana shu yosh mutaxassislarimiz, ustalarimiz yangi nusxa olayotgan paytda nimani nusxasini ko'chirayotganini tushunib yetish uchun tarixni bilishi kerak, to'g'ri. Masalan, o'sha hunarbandlar mana hozir shu yerda ham kashtachilik san'atida mana ko'rsatib qo'yilganda anorni rasmi turibdi. Gilamchiligimizda, kashtachiligimizda, zargarligimizda har bitta tushirilayotgan naqshning ma'nosi bo'lgan, semantik ma'no tashuvchi bo'lgan. O'sha xalqqa oid tarixiy, aynan faqat xalqimizga oid narsalarni tashigan ular. Diniy, mifologik ma'nolarni tashigan. Buni hozirgi yosh hunarmandlarimiz bilmasdan turib, uni qanaqa qilib nusxa ko'chirish, uni mazmunini bilish kerak. U yerda san'atni orasida falsafa bor u yerda. Masalan, hozirgina bu san'atkor qizimizga taqinchoqlar haqida savol berganingizda, hozir mana bo'yinlarda ham taqinchoqda rom shakli turibdi. Zargarlik taqinchoqlarda rom shakli, uchburchak shakli, S harfidagi shaklar har bittasi ma'no tashiydi. To'g'ri aytasiz. Demak, asosiy vazifa bu. Ha, asosiy vazifa albatta hammasini yosh avlodga o'sha tarixni o'rgatishimiz kerak. Hunarmandchilik tarixini, ramzlar tarixini o'rgatishimiz kerak. Albatta fikringizga qo'shilamiz. Azizlar, afsuski vaqtimiz chegaralangan. Bo'lmasa bu mavzuni yana bir necha soat davom ettirish mumkin edi. Azizlar, biz jonli efirda etno ko'rsatuvini e'tiboringizga havola qildik. Bugungi ekspertlarimizga minnatdorlik bildiramiz. O'zbekiston tarixi telekanaldan uzoqlashmang azizlar. Hammangizga rahmat, tashakkur, qatnashganingiz uchun rahmat. Rahmat ham.